Üstümden doğru alıyordu. Kanakını bak, import doğruya şartlama kıladı, uzunluğunuzdaki yokmaydı bileki. Cevap vurgen gene bir yüktü işte. Burumur kasalıkhananın kristasını köklü vurgen, noyunsabı yüktüçten götürüp alıp, doğru darmanlayayım, uzun otoboyuna okuyken firmada alışken. Vallahi matin bu seyem gebleşemem, barıp kasalıkhanada kallihtüyünü yıkıp, hamma kasallarını yıkıp, muhakemasını uzun mutkizemek. Nemeye kildilerin, yıkılışken. Nemeye devlet rahbarını, müracaatlarını karap, içtip, qancha tilidiram. Toshkent viloyati hokimi Zoir Mirzayev hududda faoliyat yurituvchi 10 nafar bosh shifokorni prezident topshirig'ini bajarmaslikda ayblab, kasalxona kreslosini nikohlab olib, dorini ham ota-bobodan qolgan firmadan sotib olishni o'rgangan ekansan degan ayblov bilan tanqid qildi va ularni ishdan olishga topshiriq berdi. Marhamat, batafsil videoni tomosha qilishingiz mumkin. Angren Tursun Glavrach Ohangaron shaharlari Bekobod, Bo'stonliq, Qibray, Quyichirchiq, Ohangaron tuman, Piskent, Chinoz, Yangiyo'l. Birortasi bular mahalliy ishlab chiqaruvchilar bilan shartnoma qilmagan, mahalliy dori. Bularga import dori kerak faqat. Nimaga keldilaring yig'ilishga? Nimaga davlat rahbarini murojaatlariga qarab eshitib qancha televizion muhokama bo'lgandan keyin nima haqlaring bor bajarmaslikka? Kim sizlarga bunaqa vakolat berdi? Shunchalik ham noinsofmisizlar, hisobdan chiqib ketganmisiz? Sultonbek hammasini olib qolasiz, arizasini olasiz. Hammasi arizasini olasiz. Moliya boshqarmasi ertaga guruhpa qilib, bular kim bilan shartnoma qilgan? Nech sumdan dori olyapti? Qanaqa nimaga import doriga shartnoma qiladi, o'zimizniki yoqmaydi bularga. Nimaga bularning fikri buzuq? Baho berasiz. Men sizga prokuraturadan ham, departamentdan ham, soliqdan ham, hammasidan maqib beraman. Odam qo'shib beraman. Bu afshor firmalardan, abnal firmalardan dori olayotganlar to'g'risi bilmaydi deysizlarmi? Bilmaydi deysizlarmi? Hammasi arzasi olasiz. Bugun Sog'liqni saqlash vazirligi bilan gaplashasiz. Menga bularning masalasini hal qilib bering. Hammasini. Birorta odamni o'rtaga tushib, mana shunaqa desangiz, o'zingizni ishlab qo'yishingiz mumkin. Janob, Sog'liqni saqlash boshqarmasi rahbari. Yudaja o'rgangan ekan yuktushda. Burumur kasalxonani kristasini nikohlab olgan noinsob yuktushdan o'tirib olib, dori-darmonni ham o'zining ota-boyidan qolgan firmada olish kerak. Kim haqi bor? Nima haqlaring bor xalqqa xiyonat qilishga? Kasalni kunidan, kasalni haqidan, kasalni rizqidan qirqib kun ko'rib, nimani baraka topmoqchisizlar? Qayerga bormoqchisizlar? Bular hammasi sabotajning mahalli viloyat tibbiyot muassasalarini ham menga bo'ysunuvi boshqasi, menga farqi respublikaga bo'ysun beda filialmi? Territoriyada o'tiribdimi? Talab qilaman. Tushuntira oldimmi? Hammasi arzas olasiz. Yozish kerak bu. Mana shu aytilgan tibbiyot mana ijtimoiy tarmoqda buni muhokamaga qo'yish kerak hozir. Men o'qib beraman. Angren shahar, Ohangaron shahar, Bekobod, Bo'stonliq, Qibray, Quyichirchiq, Ohangaron, Piskent, Chinoz, Yangiyo'l tumanlari tibbiyot birlashmasi rahbarini lavozimiga loyiq deb o'ylaysizmi deb bir muhokamaga bugun qo'yasiz. O'rtaga Toshkentda turgan, palonjoyga turgan odamning o'rtaga chiqadigan bo'lsa, hurmatli bosh vrachlar. Vallomating bo'lsa ham gaplashaman, borib kasalxonada kollektivni yig'ib, hamma kasallarni yig'ib, muhokamasini o'zim o'tkazaman keyin. Rayonni shahar deputatlari bilan. Bizga vatanparvarlar kerak. Rahbarimiz aytganlaridek tajribasi bo'lmasa ham vatanni yaxshi ko'rsa, vatanparvar bo'lsa, mana bu yuragi salgina Toshkent viloyati uchun yonadigan bo'lsa, o'shani qo'yamiz. Kecha institut bitirib kelgan bo'lsa ham mayli. Fikri to'g'ri bo'lib, buzilib ulgurmagan hali.